Onam jannatim, dadam davlatim. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganlaringizdek mikrofonli kolonkamiz keldi. Karaokelarga, ota-onalarga she'r aytib, chiroyli fikr mulohazalar, chiroyli kayfiyatda aytishga zo'r mahsulot. Yangilik do'stlar. Ovozni basti chiqishini qaranglar. Voy! Ko'rdingizmi do'stlar? Batafsil ma'lumotlarni video davomida tushuntirib aytib o'taman do'stlar. Bu kolonkachamiz mikrofonli bo'ladi, komplektda. Xullas, mana korobkasi do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek telefonni. Hozir sizlarga telefonni olib ko'rsataman. Bexijolat. Hoppa. Eslatib o'taman do'stlar, sizlar bilan har doimdek aktiv ko'k ko'z bo'la. Like, komment, podpiska bilan kommentariyani ayamaymiz. Telefonni xullas do'stlar. Mana bunday qo'yilib bexijolat film ko'rganda ham, karaokeni ham, boshqani ham aytsa bo'ladigan joyi, xohlasalaringiz bunday qo'yib qo'yingizlar telefonni, xohlasalaringiz bunday o'zlaringizga qaratib qo'yib qo'yingizlar. Turaveradi do'stlar, mana qimirlatsa ham tushmaydi, ko'rib turganlaringizdek. Xullas, bu nimaga mo'ljallangan desalaringiz, menga o'xshab qarangizlar. Onam davlatim, to'g'rirog'i onam jannatim, dadam davlatim. Onam bor, hayotimda ma'no bor. Dadam bor, madadim bor. Madadkorim bor, duogo'yim bor deyish uchun. Xullas do'stlar, bunday olib qo'yiladi, bunday o'chiriladi. Xarakteristikasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, aynan shu yoshgacha kirib do'stlar, bunaqa kolonka, bunaqa mikrofonni qo'yib, suqib ishlatadigan, to'g'risini aytsam, ishlatib ko'rmaganman. Aynan sizlar uchun shu zo'r kolonkamizni olib kelib qo'ydik. Chotki narxlarda videoni oxirida batafsil tushuntirib o'taman xarakteristikasini. Like, comment, podpiska bosib fikrimizni bildirib qo'yamiz. Sizlar bilan har doimdek ko'k ko'z bo'la. Ekrandagi nomerlarga 24/7 aloqaga chiqaverasizlar. Akalarimiz hayron bo'lib, nima deyapti, kimga o'zi deyishyapti, hechqisi yo'q do'stlar. Aytaveramiz shunday bexijolat. Mana do'stlar, korobkasi nimadan zaryad oladi desalaringiz, tokka tiqib qo'ysalaringiz, mana hozir 1 minut komplektida shnuri bo'ladi. Mana do'stlar, USB Type-C shnuri, shuni ulab, golovka orqali bexijolat tokka tiqib zaryadlayverasizlar. Bitta ishlashi avvalambor o'zini ishlashiga bog'liq. 4 soat, 5 soatga yetadi deyishyapti. To'g'risi, yetadi deyishyapti. Avvalambor to'xtatmasdan ishlatsangiz 4 soatgacha yetadi deyishyapti. Xo'p do'stlar, qaraymiz. Bunimiz mikrofon metiga ulanadi. Orqasiga ulangandan keyin yaqinroq ko'rsatib o'taman. Bu yerda keyin on off degan joyi bor. Mikrofonimiz bunda yoqamiz, yoqdik. Keyin bu yerda ham on off degan joyi bor. On degani yoqish degani, off degani o'chirish degani. Bunda yoqamiz. Keyin ket. The Bluetooth device is ready to pair. Bu hozir men bilan so'rashdi Xitoy tilida menimcha. Kim bu tilni biladi yaxshi? Aytib o'tinglar. Ras. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xullas do'stlar, bu bunday ochilib, bunday yopirilib, bunday anaqa qilinadi. Hayajonlanib ketdim to'g'risi. So'rashlarim bir anaqa bo'lib, chiroyli, zo'r bo'lib, o'ziga yarasha bo'lib qoldi. Xullas, bu yerga bunday o'chirib, bunday yoqsa yonadi. Bu yerda keyin regulirovkalari bo'ladi. Plus qilsangiz ovozi ko'tariladi, minus qilsangiz ovozi pasayadi. Bu yerda keyin qo'shiqlarni o'tkazadigan, yoqa-yoqa anaqa qiladigan knopkachasi bor do'stlar. Batafsil, yengilgina, bor yo'g'i vazni 1 kg 300 gram. O'rtacha 300 gram yo 320 gram USB kiradi. Keyin Javohir aka, kolonkamizga keyin karta pamyati ham qo'yib qo'shiqni eshitsa bo'ladi. Xullas shunaqa. To'g'risi, karta pamyati qo'yib eshitsangiz ham bo'ladi deyishyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Asosan bu telefonni qo'yib olib, metga qo'yib olib, xullas nima so'z chiqsa, ras deb turadigan joyi. Aka, xullas nima demoqchingiz? Ayting aka. Xullas, bu yerda nima narsalarga ishlaydi? O'zingiz ayting, men qaytarib o'taman. Yangilikda men uchun. Aytavering. Xullas, batareykasi 1200 amper chas deyilyapti. Xullas, signali 9 dB deb qo'ygan. Keyin micro USB'si bor. Keyin 5 vatlik anaqasi bor ekan do'stlar. Mikrofoni ham bor. Mana bu yerda polnus hammasi ko'rsatilib qo'yilgan. Ko'rganlaringizdek bexijolat, bu yerda regulirovkasini ham qo'ysalaringiz bo'ladi. Ya'ni ota-onalar tabriklashga, ya'ni kimdir tug'ilgan kuni bo'lganda shu mikrofonni bexijolat olib, tog'da bo'lasizmi, dachada bo'lasizmi, qayerda bo'lasizmi? Ana men bilan so'rashdi.
Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Rahmat. Mana shunday aytib, kimga tabrik so'zi yo'llamoqchi bo'lsangiz, kimga chiroyli fikr mulohaza qilib, fikringizni bildirmoqchi bo'lsangiz, internetga ham, YouTube'ga ham, TikTok'ga ham, Instagramga ham zo'r narsa, e'tiborni zo'r tortib aniq qiladi. Bunday qo'lingizda ko'tarib yuraverasiz, mana shunday qilib behijolat. Xullas, mana shunaqa kolonkamiz kelgan. Donovoyga narxi bor yo'g'i 200 ming so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Turgan shaharlaringizgacha. Yana bonusiga do'stlar, от души tekin sizlarga original беспроводной, ya'ni головка keyin USB Type-C kabel qo'shib beryapmiz. Keyin sizlarga vashcha bepul tekinga naushnik qo'shib beryapmiz. Hamma sifatli, original bo'ladi do'stlar. O'zimiz 30 yillik kompaniya, o'zimiz ishlab chiqaramiz shu mahsulotni do'stlar. Behijolat xarid qilishlaringiz mumkin. Bu kolonkamiz mikrofoni bilan narxi 200 ming so'm. Qo'shimchasiga aynan sizlar uchun naushnik, yana qo'shimchasiga sizlar uchun USB Type-C kabel va головка. Hammasi original bo'ladi do'stlar. Ishlashlariga baho berib qo'yamiz. Yana bitta bunday yondiramiz. O'zim ham hayajonlanib ketyapman, ketdim. The Bluetooth device is ready to pair. Rahmat. Bir. As. Ovoz. Mana shunaqasiga bas bilan zo'r bo'lib chiqadi do'stlar. Xullas, kimga qiziq bo'lsa, behijolat zakaz qilaverasizlar. O'zim uchun ham yangilik bo'ldi. Men ham shundan bitta bosib olay ekan deb o'tiribman degan joyi do'stlar. 24 ga ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kommentariyada fikrlaringizni bildirib qoldiringlar. Kimga mana shunaqa narsalarni bergan, sovg'a qilgan bo'lardingiz? Lekin eng zo'r sovg'alardan biri attiga bor yo'g'i 200 ming so'm. 200 ming so'mga kolonka, mikrofon, USB Type-C kabel, головкасы bilan birga va naushnik olasiz. 200 ming so'mga. Yana turgan shahringizgacha 12 ta viloyatga butun O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sizlar bilan har doimdek ko'p ko'z bo'la. Telegram kanalimizga, Instagram sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan da zo'r qiziqarliroq tovarlarimizni hali videosini ko'rsatib o'tamiz.